Assalomu alaykum, obunachilar. Mana, xudo xohlasa, Panjakent, Kishdudak, yana bitta obyektimizni materiallari, заготовка lari tayyor bo'ldi. Hozir, xudo xohlasa, yo'lga chiqamiz. Mana, xudo xohlasa, заготовка larimiz tayyor. Mana bu sariq tunuka siz ko'rgan. Xo'p, mana bu biz shaxmat deymiz. Ромбик, mana 200 dona. Xudo xohlasa, hozir yo'lga chiqamiz. Agarda kimda kimga mana shunaqa tunuka fonlarga xizmat kerak bo'lsa, ya'ni tayyor material kerak bo'lsa, ya'ni sizni ustangiz bo'lsa, tunuka fonni materiallarini tayyorlab beramiz. Tayyorlab berish xizmati ham mavjud bizda. Agar sizni ustangiz bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Xohlagan stilingizga tunuka fonni materiallarini tayyorlab beramiz. Заказ larni qabul qilamiz, bemalol заказ qilaverasizlar. Bizda hamma xil stanoklar mavjud. Xohlagan stilingizni qoidaviy qilib, чётко qilib tayyorlab beramiz. Hammasi stanoklar мощный, ya'ni qoidaviy stanoklar mana. Oddiy stanok emas bular. Hammasi qoidaviy, чётко, идеально chiqaradi. Заказ lar bo'lsa, bemalol заказ berishlaringiz mumkin, tayyorlab ham beramiz. Agar ustangiz bo'lmasa, tayyorlab o'zimiz установка ham qilamiz. Har xil variantlarga заказ larni qabul qilaveramiz.